O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yilning 21-fevral kungi O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash hamda Ichki ishlar vazirligi tomonidan otalik qolingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirish va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida bir qator amaliy ishlar olib borilmoqda. Xususan shu yilning may-iyun oylarida Ichki ishlar vazirligi tomonidan otalik qolingan 1 million nafar yoshlar o'rtasida xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan keng qamrovli ma'naviy ma'rifiy, vatanparvarlik va sport tadbirlari doirasida yoshlarga eng ko'p yordam ko'rsatgan tadbirkor nominatsiyasi bo'yicha tanlov e'lon qilingan. Mazkur tanlovning shahar tumanlar o'rtasida o'tkazilgan saralash bosqichida Asaka tumanidagi Baror nomli Asaka tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari G'ayratjon Nizamov g'olib deb topildi va respublika bosqichida ishtirok etish uchun yo'llanmani qo'lga kiritdi. Ma'lumot o'rnida Baror nomli Asaka tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati bugungi kunda jami 1350 nafar fuqaroni ish bilan ta'minlagan bo'lib, shundan 730 nafarini yoshlar tashkil etadi. Tadbirkor tomonidan 2023 yil davomida 840 nafar yoshlar, joriy yilning o'tgan davri holatiga 371 nafar yoshlar dual ta'lim asosida qo'shimcha kasb-hunarga o'qitish uchun yo'naltirilgan bo'lib, hozirda ularning 60 nafari ushbu dual ta'lim asosida ta'lim olib kelmoqda. Shu bilan birga bugungi kunda mazkur jamiyatda ishlovchi 30 nafar yoshlarni oliy o'quv yurtlarida sirtdan tahsil olishlari uchun yetarli sharoitlar yaratilib, ularga yaqindan yordamlar ko'rsatilmoqda. Tekstil korxonasi tuman miqyosida o'tkazilgan mehnat yarmarkalarida faol ishtirok etib, qariyb 400 nafar yoshlarning bandligini ta'minlashda o'z hissasini qo'shgan. Bundan tashqari, hozirda mazkur jamiyatga 12 nafar ichki ishlar organlari probatsiya xizmati nazoratida turuvchi yoshlar hamda 3 nafar nogironligi bo'lgan yoshlar jalb etilib, ularning bandligi ta'minlangan. Bir so'z bilan aytganda, otalik qolingan yoshlarning bandligini ta'minlash borasida olib borilayotgan bu kabi amaliy harakatlar ular o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishga ham xizmat qiladi.